Suv oqib, o'z yo'lini topganidek, agar ikki inson bir-birini chin dildan sevsa, muhabbat ham suv kabi o'z yo'lini topadi. Fikrlarda tafovut yoki mentalitet turlicha bo'lsa ham, sevgining qudrati hech narsaning ostida ezilib, mag'lub bo'ladi deb o'ylamayman. Odamlar sevgidan biror foyda ko'rmaganda ko'pincha biz boshqa-boshqa dunyoning odamimiz degan jumla ortida berkinadilar. Men har doim bu jumlani o'ta bema'ni deb bilganman. Biz sen bilan kitobning eng hissiyotli sahifasimiz yoki bir qo'shiqning eng go'zal naqoratimiz deb sevmaydilar. Xushbo'y gulning iforidan mast bo'lishni bilishadi, biroq gap tikani haqida ketganida bahonalar o'ylab topishadi. Balki bu eskicha ibora bo'lishi mumkin, lekin katta ma'noga ega. Atirgulni sevgan tikaniga ham toqat qiladi. Agar sen atirgulni sevaman deb uning tikanini ko'rganda ortga chekinsang, bu sevgi emas, ishtiyoqdir. Inson ikki kunlik havas uchun sevaman demasligi kerak. Gulni hidlaganingdan so'ng tikani joningga ozor berishini o'ylab, uni bir chetga uloqtirish yaramaydi. Agar hidlagan gulingning tikani joningni og'ritsa, sen o'sha gulni beradigan og'rig'i bilan birga sevishing kerak. Har doim go'zalni sevmang, go'zal seving. Har doim yaxshi tomonlarini emas, kamchiliklarini ham seving. Doim borida emas, yo'g'ida ham seva biling. Uni hamma juda sevardi, ammo men uni kamchiliklari bilan sevgandim.